Assalomu alaykum aziz kitobxonlar. Amir Temur buyuk sarkarda, davlat arbobi va Temuriylar sulolasi asoschisi. U 1336-yil 9-aprelda Kesh, hozirgi Shahrisabzda tug'ilgan. Markaziy Osiyoda kuchli va markazlashgan davlatni barpo etgan. Poytaxtni Samarqandga aylantirib, uni ilm-fan va madaniyat markaziga aylantirgan. Ko'plab yurishlar orqali katta hududlarni birlashtirgan. Uning davri savdo, me'morchilik va ilmi rivojlangan. Samarqanddagi Go'ri Amir maqbarasi Amir Temur dafn etilgan joy. Temuriylar davrida ko'plab madrasa, masjid va saroylar qurilgan. Uning avlodlari orasida buyuk olim va hukmdor yetishib chiqqan, jumladan Mirzo Ulug'bek. Amir Temur nafaqat kuchli sarkarda, balki davlatni mustahkamlash, adolat o'rnatish va ilm-fanni qo'llab-quvvatlashga intilgan tarixiy shaxsdir. Uning merosi bugungi kunda ham O'zbekiston tarixida muhim o'rin tutadi. Amir Temurning bu yilgi 690 yilligi keng nishonlanib, uning tarixiy merosi yana bir bor yodga olinadi.